ayol bo'lganim uchun tijorat sohasini boshlash oson kechmadi bu uchun qattiq kurashdim odamlar meni jiddiy qabul qilishmadi ular ish bo'yicha yig'ilishda menga qarab emas balki erimning ko'zlariga qarab gapirishardi menga umuman e'tibor berishmasdi juda qiyin bo'ldi ayol ish bilarmon bo'lganim uchun juda ko'p haqoratlar eshitdim erkaklar hech qachon bunday munosabatga duch kelishmaydi men boshida ochiq ko'ngilli bo'lib ayollar bunday narsalarga duch kelmaydi deb o'ylardimmen sizdan tijort ayol bo'lishingizdan oldingi vaqt haqida so'ramoqchiman bolaligingizda oilangiz iroqdan amrikoga ko'chib kelgan butunlay boshqa mamlakat ko'p odamlar sizga o'xshamaydigan joyga kelgansiz hayot qanday edi juda qiyin edi o'sha paytda men o'zimni anglash uchun kurashganman deb o'ylayman bilaman hozir bizda go'zallik brandi bor biz go'zallik haqida juda ko'p gapiramiz lekin shaxsan men uchun go'zallik nimani anglatishi o'zligimni bilishdagi o'rni kimligimni anglashdagi rolini bilish uchun kurashdim atrofimda menga o'xshagan odamlarni ko'rmasdim va o'zimni go'zal hisoblamasdim You've been known to online... siz internetda umuman oroyish qilmasdan muxlislaringizga turli xil mahsulotlarni qanday qo'llashni ko'rsatish bilan mashhursiz bu ishni boshlaganingizda g'alati Menimcha, siz tashqi ko'rinishingiz bilan tanilgan odam bo'lsangiz ba'zida o'z ismingiz emas tashqi ko'rinishingizga qaram shaxsga aylanasiz men nimaman men go'zallik blogariman umuman olganda hamma mendan mukammal bo'lishimni kutadi har doim tirnoqlarim va sochim buyalgan va yuzim dog'siz bo'lishini kutishadi ammo bu amaldagi voqelik emas men uzoq vaqt davomida o'zimni enstigrom to'tqinidek his qilardim har doim boshqalarning istagiga qarab yashash men xudo beyutiman ba'zida o'zimni xudo badbasharadek his qilaman Like you know? <laughs> ammo sizni kuzatayotgan ba'zi tomoshabinlar sizga quloq solishadi va sizni ijtimoiy tarmoqlar orqali ta'sir o'tkazuvchi bo'yanish shirkatining egasi sifatida bilishadi fikringizcha o'zingiz ham bu bosimga hissa qo'shganmisiz qo'shganmisizmutlaqo yuz fisat men bu muammoning bir qismi ekanligimni his qilaman men bu muammoning bir qismiman menimcha bu tugamaydigan yechimi yo'q jumboqdir birinchi marta ijtimoiy tarmoqlar ishga tushirilganda men juda xushbin edim va uni eng yaxshi narsa deb o'ylardim bu hammaga gapirish uchun imkoniyat yaratdi deb o'ylagandim menimcha ijtimoiy tarmoq g'oyasi facebook paydo bo'lishidan oldin bir necha yillar davomida rivojlanib kelgandi keyin u amalda paydo bo'ldi asosiy g'oya odamlarni bir birlariga bog'laydigan vosita edi ammo hozirda odamlarning ko'zini skringa soatlab mixlab turish vositasiga aylangan men hozir ijtimoiy tarmoqlardan rozimanmi yo'q yo'q bu kelajak uchun yaxshimi yo'q <laughs> Do I think it's good for the future? No, I don't. I don't anymore.